Jamoatchilikni tashvishga solayotgan ekologik muammolarning sabablaridan biri sifatida ekologik xavfsizlik talablariga javob bermaydigan avtotransport vositalaridan chiqayotgan zararli gazlar ham ko'riladi. Endilikda avtotransport vositalarini diagnostika qilish bo'yicha zamonaviy markaz ishga tushdi. Maqsad avtotransport vositalarining zararli tashlanmalari bilan bog'liq ekologik muammolarni bartaraf etishdir. Navbatdagi lavhamizda batafsil so'z boradi. Avvallari avtomoto transport vositasini ro'yxatdan o'tkazish jarayoni 6-7 bosqichda amalga oshirilgan bo'lsa, hozirda bosqichlar soni 3 taga qisqardi. Birinchisi transport vositalarining qarzdorligi va taqiqini avtomatik tekshirish va bartaraf etish. Agarda murojaatchida nogironligi mavjud bo'ladigan bo'lsa, ushbu jihat ham inobatga olingan, ya'ni nogironligi bo'lgan murojaatchilar alohida yo'lak orqali navbatsiz harakatlanib kirishlari mumkin. Yo'lakda maxsus kamera hamda monitor o'rnatilgan. Maxsus kamera transport vositasining davlat raqam belgisini qayd etadi. Agarda transport vositasi bilan bog'liq qarzdorlik holati yoki taqiq mavjud bo'ladigan bo'lsa, monitorda qizil rangli qizil yo'lakka o'tish bo'yicha ko'rsatma beriladi va murojaatchi ko'rsatkichlar yordamida qizil yo'lakdan harakatlanib, transport vositasini avtoturargohga qo'yib, aniqlangan kamchilikni bartaraf etishi mumkin. Murojaatchi taqdim etgan hujjatlar elektron tarzda mas'ul xodim tomonidan planshet moslamasiga kiritiladi. Ikkinchi bosqich transport vositasini texnik va ekologik ko'rikdan o'tkazish, ya'ni diagnostika markazining texnik mutaxassisi tomonidan transport vositasidan ekologiyaga chiqayotgan zararli moddalar miqdori tekshiriladi. Transport vositasini texnik va ekologik ko'rikdan o'tkazish yakunida elektron tizim orqali kvitansiya shakllantiriladi va haydovchining telefoniga SMS shaklida xabarnoma yuboriladi. Unda Fransiya davlatidan yangi uskuna olib kelganmiz. Bu uskunamiz avtotransport vositalarini tabiatga yetkazilayotgan zararni 4 ta komponent usulida tekshiriladi. Avtomobil dvigatelida yoqilg'ini yongandan keyingi chiqayotgan zararlari yonmay qolgan yonilg'idan ajralib chiqayotgan zararlarni o'sha hisoblab, tabiatga yetkazilayotgan zararlarni hisoblab beradi. Uchinchi bosqichda transport vositasiga davlat raqam belgisi biriktirilib, tayyor bo'lgan qayd etish guvohnomasi taqdim etiladi. Elektron monitor hamda radio to'lqin orqali navbat kelganligi haqida ma'lumot olgan transport vositasi tayyor hujjatlarni taqdim etish yo'lagiga harakatlanadi. Mazkur yo'lakda texnik xodim tomonidan transport vositasiga davlat raqam belgisi biriktiriladi va qayd etish guvohnomasi topshiriladi. Ma'lumot uchun ro'yxatdan o'tkazish va ekologik diagnostika markazida fuqarolarga qo'shimcha qulaylik yaratish va bosqichlardan o'tishda ko'maklashish maqsadida har bir bosqich o'tkaziladigan hududlarga yo'naltiruvchi xodimlar biriktiriladi. Ozoda Fayzullayeva, Jasur Polatov, Muhammad Ali Mamajonov, Ovoz informatsion dasturi uchun.